Roblox, lekin bugungi videoda biza eng katta uyni qurishimiz kerak. Bu minoramiz juda ham uzun bo'ladi. Albatta uylarimizni ustma-ust qo'yib turib, eng katta uy quramiz, bolalar. Короче, video boshlamasidan har doim videoga like bosib, kanalimizga obuna qo'yinglar. Har doim video obunachilar mana bizlar bilan o'yinga qo'shilyapti, bolalar. Ro'yxatimni ko'rib bo'lmasa ekan. Короче, har doim eng omadli 5 ta bolani durustga qo'shaman. Albatta, kanal videoga like bosib, kanaldan barchasiga obuna bo'lib, kommentariyaga niklarni yozib qoldiringlar. Agar sizlar chiqmayotgan bo'lsanglar, друзья mga qo'shila olmayotgan bo'lsa, demak sizlar videoga like bosmagansizlar va komment hamma kanallarga obuna bo'lmagansizlar. Va kommentariyaga juda ham ko'p kommentariy yozib tashlasanglar, eng ko'p komment yozgan bolan chiqish ehtimoli juda ham ko'payadi. Короче, o'yinni boshlaymiz. Mana bunaqa biz qurishni boshlaymiz. Mana shunaqa uylarni ustma-ust qo'yishimiz kerak. Buni kuchaytirib bo'lmaydi. Ustma-usti ko'proq qo'yishing kerak. Mana tushib ketmasligi kerak. Дом ust qo'yganda tushib ketmasligi kerak. Mana mana shu, voy, 200 dollarlik uy paydo bo'ldi. Endi buni biz mana bu yerga qo'yamiz. Qo'ygan paytida mana 200 dollardan sekundiga endi beradi. Biza bilan pullarni yig'amiz va yiqqan pulimizga upgrade qilishimiz mumkin. Upgrade'da ham biz narsalarni upgrade qilar ekanmiz. Ya'ni 9 etajli qilib qura olamiz endi. Qanchalik etajimiz ko'p bo'lsa, shunchalik pulimiz ham ko'p bo'ladi, bolalar. Oppa, ustma-usti chiroyli qilib taxlash kerak, shunda zo'r uy bo'ladi. Ko'p sekundiga juda ham ko'p pul beradigan bo'ladi. Mutatsiya ham qo'shar ekan. Oy, yiqitib yubormadi. Op! Ay! Oy! Yaxshi. Qana, necha dollarlik? 300 dollar sekundiga berar ekan. Accuracy 70% to'g'ri aniq qilib, 300 dollar sekundiga. 300 dollar sekundiga beradi. 12 k pulim bor. Va yerda Greens degan narsa bor ekan. A, bu qo'yadigan narsasi. Да. Hozir buni ham kuchaytiramiz. 17 ga, 18 ga. Mana shu 20 k pulim bor. Mana 20 k pulim bor. Greens olamiz. 2x luck. Omadimiz 2x ekan. Oppa, mana bu narsada mana shuni oldik biz hozir. Yaxshi. Chiroyli qilib qo'yishimiz kerak. Op, hay, billa, sal chekkaroq bo'lib ketdi. Voy, yana bir. Voy, nima tushdi? Qanaqadir lucky blockmi? Mutatsiyaligimi tushdida. Voy, zo'r tashladim oxirgisini. Voy! 1 k. 1 k qilib berdi. Voy, billa, sekundiga 1 k beradi ha дом imiz. Voy, oy, oy. Ye, mana дом larni qaranglar. Kattaligini. Пиздец дом lar bor ekan uni. Boshqa bolalarda. Bu kim bu? Samir Sigma yozyapti. Nima deb yozyapti Samir? Ha, va alaykum assalom. Va alaykum salom. Ha, video постоянно so'raydi. Ha, video. Video bo'ladi, bolalar, video. Faqat video olishga kiraman man Robloxga. 50 k pulimiz bor. Upgrade'ga kiramiz. Yana etajlarni ko'paytiramiz. Max Lives nima bu? 600 dollar bor. 600 dollar, menda 1 k bor ekan. Uni tashlaymiz. Ustidan chiroyli qilib tashlashimiz kerak. Ay, bila, sal chekkaroq tushdi. Oppa, buni ham tashlaymiz. Ay, ay, ay. Yaxshi. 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 Qancha, nechga? Yana 1 k berdi, нормальный. Bu ham 1 k. 100 k pulimiz bor hozir bizani. 72 k. Mana yig'amiz. Oppa. Почти 100 k pulimiz bor. Reverse qanchada? 100 kada ekan. Faqatgina pulimiz anaqa reset bo'lar ekan, pulimiz yo'qolar ekan. Mana etajlarni yana ko'paytiramiz. 50 k bo'lsa, yana bitta etaj ko'paytirsak bo'ladi. 50 kimiz ham bor bizani. Mana yana bitta etaj ko'taramiz. Yaxshi. Qani, endi ko'ramiz. Op. Qani, tez, tez, tez. Oppa, ustimiz chiroyli qilib tashlashimiz kerak. Voy. Oy, yaxshi. Oy, yaxshi. Oy, yaxshi. Dalbayapsan-da. Oy, yaxshi. Oy, yaxshi. Oy, yaxshi. Oy! Oy, бля. Qancha? Atigi bu yog'iga. Бля, mana 85 xil juda ham zo'r qilib berdim. Бля, dahshat qildim. Dalbayapsan-da. Tushirib yuborish ham bo'ladi, tushirib yuborish ham bo'ladi men. Bu nima bu? Gruppaga qo'shilsang ochib berar ekan hozir. Bizda 4-levelimiz hozir. 4-level, 5-levelga o'tib olishimiz kerak. Demak, bizda reverse ham bo'ladi. Oppa, reverse bosib yubordim man. 200 ga pulim bor mani уже. Nechinchi reverse'da? 5-reverse'da mana zona ochilar ekan. Давай, ketdi, короче, mana kuchaytiramiz. E, boshqa yerdan kuchaytirib bosh. Ha, да, boshqa yerdan kuchaytirar ekanmiz. Nima? Yo'q, 3 ga chiqardi. 3 ga? Qanaqa qilsak 3 ga qilib beradi? 83 yig'ishimiz kerak bo'ladi. 83 ga. Voy, 3 ga. 100 yig'ib tashlaymiz hozir 83 ga. Yaxshi, 100 ga bor даже. Nima? Bir deganda 3 ga. Oppa, давай. Ketdi. Oppa, ustimiz chiroyli qilib tashlashimiz kerak bolalar, albatta. Op. Nima? Yo'q, kuchaytirgan narsalar ketadi faqat. Puling bilan kuchaytirganing. Oy, oy. Chiroyli qilib. Yaxshi, ustiga. Oy, yaxshi. Voy. Voy. Yaxshi, yaxshi. Voy, tushib ketma. Tushib ketma. Qancha? Ye, buni qara. 10 k. 10 k. 10 k qilib berdi. Tez bolalar. Oppa, almashtirdim man unga. Man uyda tashlab yuboramiz мусорка ga. Мусорка sel, mana bu yerda sel bor ekan. Qani, qancha pulga ketar ekan? Arzonga ketdi atak. Давай, 500 ga pulim bor, bolalar, 500 ga 10 k sekundga beradigan qilib berdi. Mana 1 million ekan, 7x luck. 1 millionga o'sha olamiz hozir. Shuni kuchaytirib olaylik-da. 1 million pul yig'ishimiz kerak. 800 ga pulimiz bor, 800 ga, давай. 1 million yiqquncha yana bitta дом qurib yuboramiz. Давай, ketdi. Oppa, yaxshi. Ustini chiroyli qilib taxlasa, аккуратный qilib, bola dahshat ketadi o'zi ham bor-ku, mana, mana. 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 Voy, voy, аккуратный qilib, yaxshi. Yaxshi. O'rtacha. Ya, bu sal ketdi chekkaroq. Oppa, ustiga. Yaxshi. Yaxshi. Tushirib yuborma faqat. Oppa. Qancha? 8 ga yana. Oy, oy, oy. Mana uni almashtiramiz. Yaxshi, 8 ga yana. 1 million pulimiz bor. Даже undan ham ko'p. 1,5 million pulimiz bor. Mana sotib yuboramiz, kerak emas. Rebirthga qancha pul kerak bizga? Mana daqiqa pul kerak. Yo'q, 20 million. Fuy, блядь. Mana ilgichdan olamiz, boshqachasini 1 millionligini olamiz. 7x luck bu. Mutatsiyani ko'p qo'shib beradi, давай. Mana pullarni yig'aydi. 1 million pulimiz bor ham. 1 millionga kuchaytiramiz, etajlarni kuchaytiraveramiz. 20 etaj quraveraman endi, 20 etaj. Op, yaxshi. Ustiga chiroyli qilib taxlashimiz kerak. Oy, yaxshi. Oppa, oppa. Op. Bu nima, qanaqa дом lar chiqyapti manda? Yiqilib ketmas ish qilib. Evet. Oha! Buni qara. 520 ekan sekundiga. Voy, блядь. 520 ekan sekundiga. Jinni bo'lib qolaman hozir, bola. 520 ekan sekundiga. Voy, блядь. Пиздец, mutatsiya дом larni qo'shib tashladi, buni qaranglar. 10 million pulim bor, 10 million, 10 million. Man dash kuchaytiraman, 26 bo'lib ketdi. Man 90 millionga 16 x ligini olsam bo'ladi. Dahshatini undan ham. Да, pullar yig'aychi. Voy, блядь. 7 million pulim bor. Да, yana дом quramiz. Ma. Ma senga. Ustiga usti chiroyli chiroyli qilib qurib tashlasak boru, вообще dahshat дохуя pul beradi. Oppa. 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 Plazma degandan tushdi. Вообще пиздец mutatsiyalik. Давай, давай. 26 etaj bo'ladi, bola tushib ketmasa bo'ldi ish qilib. Ma. Ma. Oy, oy, oy. Oy, yaxshi. Tushib ketma, yo'q. Yana 400 ga. Voy, блядь. 400 ga beradi. Almashtiramiz unga. Voy, блядь, пиздец ekan bu bolalar. Qancha necha million pul yig'ildi? 40 million pul yig'ilganmizda. 40 million, 90 million qilib dahshatroq olamiz hozir. Rebirth qanchada? 20 millionda, 20 million easy qilib qo'yamiz hozir. Undan oldin mana omadli narsani olaylik. Ilgichda Zo'r ekan mutatsiyalar. Да, X ni ko'paytirgan sayin zo'r beradi-da. Yaxshi, yaxshi. Давай yana, давай yana. Nima, чётки lar chiqdi. Mutatsiyani barbod. Да, mutatsiya ko'p berar ekan вообще. Qani, oppa, yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Ay, ay, ay. Nechta? 8 ta qoldi. 8 ta uy. 7 ta uy qoldi. Oppa, ofis. Yaxshi. Да, mutatsiyalar ko'p ber. 3 ta uy, 2 ta uy, bitta uy. Yaxshi, tugadi, mana nihoyat. Qani necha bu? Bu 100 ga ekan, normal, uncha ko'p emas, mutatsiyalar ko'p emas edi chunki. Uy, chiqib Nechikalik berdi? Nechika? 52? Нормально-ku. Voy, men 90 millionligini olyapman. 90 millionligini oldim. 16x 40 million. Keyingisi 40 million ekan. Foy, бля, 40 Bittamiz. Jon ko'paytirdim, jon oldim. Jon berdi, jon. A, to'xtab tur. Ko'ramiz. Oppa. Ha, tushib ketadi-ku. Ha, bo'l. Bular yiqilmaydi. Yana bitta joning bo'ladi. Hop, Shamol, siz? Nima? Мусор emas-ku bu. Долбоёб, чётко qilyapman. Mana. Yuk. Mutaassir zo'rmi berdi? Да, prison, prison. Qamoq, qamoq shahri bu yer. Yana. Voy, tushib ketadi hozir. Voy, бля, tushib ket. Voy, бля, tushirib yuborgan qaranglar. Бля, jinni ekanman вообще. Jinnilik qilib qo'ydik, bolalar. Jon bermadimi? Jonim yo'q edi, olmabman. Boshqa narsa olibman 25 mingga. Tashlab yuborda buni. Boshqatdan emas, jonimni ko'paytirib keyin o'ynayman. Давай, tez qil, leave. Yutqizdim, бля, yedim, bolalar, yedim. Man undan 25 yillik olmabman 25 yillikda. Mana endi oldim. Давай, pullarni yig'chi. Kuchaytiramiz. 90 million pulim bor yana. 32 этаж qilib olaman endi. 32 этаж. Давай, oppa, ustiga chiroyli qilib taxlash kerak. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Tamam, tez chiqsa-da, tez uylar. Prison. Mana. Mana uni. Oppa, 22 tasi qoldi. Yaxshi. Tushirib olmaslik kerak asosiysi, tushirib olmaslik. Oppa, yaxshilab. Bu kishi tushirib yuborma. Behruz, tushirib yuborma. Oy! Mutatsiyaligi tush. Mutatsiyaligi, давай. Mutatsiya. Oy! Mutatsiya. Uy! Uy! Oxirgisi mutatsiya, давай. Oy, бля, epladim, men, Xudoga shukur. Ye! 1,5 million qilib berdi. Voy, бля. Sotib endi. Давай, va reverse qilamiz. Дальше reverse ketdi, bolalar. Yiqqan pulni hozir. Voy, бля, уже 100 million pul yig'ib yubordi mana. Qani, endi kuchaytiramiz yana bitta. Bersa berib qo'ymi? Nima? Bersa bo'lmaydi-da. 1 32 deydi boya. Undan ham kuchaytirib yuboramiz hozir. Давай, reversimiz qancha ekan? 700 millionda ekan. 8 millionim bor. 70 86 millionim bor mani. Давай, 33 этаж qila olaman. Ketdi, 33 этаж qilamiz. Oppa. Oppa. Oppa, yaxshi. O, ajoyib. Ajoyib. Давай, дальше. Oppa. Yaxshi. Qamoq. Yaxshi. Kombo qilyapman. Kombo. Ah, kombo yemay qoldi. O, yedi. Дай, tugab qoladi hozir. Ma. Yemadi u ham. Oppa, kombo, kombo. Yo, давай, давай. Mutatsiyali ber, mutatsiyali bermayapti. Shuncha qimmatini olib qo'yganman, mutatsiya bermayapti. Mana endi ber. Oppa, yaxshi. Yana yo, yo, yo. Op. Op. Oy! Oy! Mutatsiya ber, iltimos. Mutatsiya ber, iltimos. Bitta mutatsiya. Oy! Bu kishi yaxshi. Mana uni. Buni ham tashlaymiz. Kamida 1 million bo'ladi. Kamida 1 million bo'ladi, bolalar. И 2 million bo'lib ketdi-ku. Boyagidan ham qimmat bo'lib ketdi bu. Bu 1 million, bu 23 ga beradi, mana shu almashtiramiz. Sotaramiz. Mollarning qancha 3 ga, 2 ga, 3 ga berar ekan. И uyni ustiga chiqsa bo'lar ekan. Ha, qara, uyni ustiga chiqsa bo'lar ekan. Eng uzun uyim qaysi mani? Mana bu. Mana ustiga chiqaman, qara. Iye! O, yetishib ketdim men. Бля, chiqmay qoldi. Давай, sakrab chiq. Ye? Chiqsa bo'ladi. Men bir-birini uyuna chiqib qolarkan. Yo'q, e? Arqon uyuna chiqib bilasiz. Ha, buni uyiga qanaqa holatga chiqamiz? Долбоёб. Ha, tagizasida chiqib qolarkan. Chiqib bo'lmaydi. Berganga lekin 80 ro'z tashlab beraman. Ye, bo'ldi. Yo'q, sanga emas. Sen ukamsan-ku. Bo'ldi. Voy, бля. Reverse available deyapti menga. Reverse ham bo'lar ekan endi. Aha, chiqdim. To'xtab tur. 40 millionga 35 x yozsam bo'ladi. Дальше reverse qilib yubordim. Zo'r, bolalar, reverse qilib yubordik. 4x qilib beradi endi pulimiz. 4x. Вообще dahshat degan 4x. Ha, 3 milliondan beryapti дальше. Fuy, бля, dahshat pul beryapti. Yig'amiz. Mo'ynam yig'amiz. Давай, 200 million bo'ldi, 200 million bo'ldi. Дальше turamiz. 33 этаж edi boya, endi necha этаж bo'ladi, ko'ramiz hozir. 33 haligacha. Давай. 150 bo'ldi. Давай. 160. 200 qilamiz, million 200 million bo'ladimi? 200 million bo'ldi уже. Давай, dahshat. Mana 35 этаж, давай. Qani endi bitta qurib ko'raychi. Dahshat qilib yuborsa hozir milliardlik bo'lib ketsa, milliardlik. Uy, бля, пиздец, plazmali chiqdi. Давай, mana shunda zo'r tushsin. Yaxshi, давай, zo'r ketyapti. Uncha qiyshiq emas, нормально ketyapti. Uy, ofis. Yana bitta mutatsiya qo'sh. Yana bitta mutatsiya qo'sh. Да, yana bitta mutatsiya qo'sh. Ha. Uy, yana plazmali chiqdi. Yana mutatsiya, давай. Yettita. Yettita uy qoldi. Mutatsiya, давай, mutatsiya ber. Mutatsiya bermayapti. Voy, бля, ko'p qaranglar. Бля, mutatsiya. 5 million. E? 3 million qilib berdi, 3 million. Нормально, 3 million ham lekin. 11 million? Bir. Ha, 1 million endi olyapsanmi san, ukam? Kulishni qara. Nechi qancha pulimiz bor? Keyingi reverse'imiz 10 milliardda ekan. Etajni qancha ko'p qilsak, shuncha ko'p ana mutatsiyali uylar ola olamizda. Nima? Давай, ketdi, yana bitta uy quramiz. Yomon qildi. 5 million beraman. Gapirmay tur. Oppa, mutatsiya, bitta mutatsiya bor. Uchta mutatsiya, to'rtta mutatsiya qilib tashlasachi. Давай, давай. Бля, sal qiyshayib ketdi-da bu. Asfalt bu. Nima? Asfalt bu. Qanaqa qilib? Qarang. Ko'ribgani ko'rsa. Hozir to'xtab tur. 3 million, 1 million. Manzon ham ko'rding? 1 million bering. Mana shunda qancha chiqsa sanga beraman. Deyapsanmi o'zing? Tez. Bitta jonim bor ekan. Oh. Oh. Oy, Maveras. tegmay tur qo'limga. Maveras. Mutatsiyali qo'shib bermaydimi? Давай. Mana, katta gal. Maveras. Buni senga bermayman ekan. Bu 6 million. Bering. Man bo'pti, man ol. 6 millionga senga bermayman. Yo'q, man buni beraman senga. Man Shabaradi. 1 million. Bering. Berdim-ku. Ha? Mana ol. Qo'lingda narsa bor-ku, yo'qot o'shani. O'shaga tashlab kel bor. 2 billion pulim bor, ey. Qani? Ma. Ey, ey, mani ol. Bering. Ma, olding. Nalbi, yo'qolib yerdan ol, urib o'ldiraman. 41 etaj qurib olaman, 41 etaj. Короче, bola, juda videomizni tugatamiz, bolalar. Ko'rgan bo'lsanglar, men g'alaba qozondim. Вообще dahshat etajni yana qilib tashladim. Nima? Man pizza qilib tashladim, oblasam yutqizdik. Albatta. Videoga like bosib, kanalga obuna qo'yishingizni bilmanglar. Keyin videoda ko'rishguncha xayr.